10 kun o'tdimi, 5 kun o'tdimi? Tirnoqqaqi formasi bo'lmagandir. Kiyinib yaxshi zot qo'yaman ekan. O'tib turadi o'sha. O'zoy palon chiqyapti. Mana Abdulla palon ko'yakda edi. O'zimizni pazdaromdan Ro'zibay palon. Abdulla palon kecha qancha vaqtda yiqitgan Ro'zibay palonni. Ro'zibay palon ishib kelyapti, olishay ekan. Shu yiqiluvdim deb. Bu palonlarga Mirziyev Rustam akan nomidan 100 dollar. Yunus olishdir. O'yiniga qarab yana qo'shamiz. Kurashdir. O'rtaga olishdir. Bulangirlar, sal surli. O'rtaga olishdir mana shu. Kurash. Mana o'rtaga chigina. Thank you.
Çakırıyor taşkarıya. Yine aitim. Bu çakırsın da orada. Yoldur olsun.